بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيز وقدردان برادرلار، بugün نوبتتگی صحبتمزنی باشلیمیز. اولا ota-onaga yaxshilik qilish, ularning haq-huquqlarini rioyasini qilish masalasida suhbatni gaplashsak. Bismillahir rohmanir rohim. Al-faslur robi' birrul validayni va huququhuma ba'da vafatihima. 4-chi fasl. Ota-onaga yaxshilik qilish va ularning huquqlariga, ya'ni ularning haqlariga rioya qilishni ular vafotidan keyin qanday qilinadi, shu ta'limot to'g'risida gaplashamiz. Wa an Abi Usaydin as-Sa'idi radhiyallohu ta'ala anhu qala: Bayna nahnu 'inda Rasulillahi sallallohu alayhi wa sallama iz ja'ahu rajulun min Bani Salama faqala ya Rasulalloh هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما بعد موتهما؟ قال نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما. رواه أبو داود وابن ماجه وكذا في المشكات. Abu Usaydin Sa'idi radhiyallohu anhu, Sa'idiyya qabilasini bu kishi livo bardorlaridan, bayroq bardorlaridan bo'lganlar. Cha Makka fathida Sa'idiylar qabilasini bayrog'ini bu kishi ko'targanlar. Bu zot rivoyat qilyaptilar, sahobiy jalil. Agar adashmasam, bu kishi Badrda qatnashgan sahobalar ichida eng oxiri vafot etgan sahoba. Barcha mashohidlarda qatnashganlar, payg'ambar alayhissalotu vassalom bilan birga hamma janglarda, hamma mudofaalarda qatnashganlar. Mana shu sahobai jalil rivoyat qiladilar. Bir kuni deydilar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga bir kishi keldi. Bani Salamalik kishi edi, Bani Salamadan. U kishi kelib aytdiki: "Ey Allohning rasuli, ota-onaga yaxshilik qilishlikda ularning vafotidan keyin ham biror narsa bormi? Ya'ni ota-ona vafot etgandan keyin ham ularga yaxshilik qilishlik imkoniyatimiz bormi?" dedilar. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam: "Bor" dedilar. Birinchi, ularning haqqiga duo qilasan dedilar. As-salatu alayhima. Salat kalimasi shu joyda duo ma'nosida kelgan. Ota-onaning haqqiga duo qilishlik, o'tganlarning duo qilish masalasi eng muhim masalalardan ekan. Bu haqida yana bitta boshqa hadislar bor. Imkon bo'lsa uni gaplashamiz. Lekin ota-onaning haqqiga duo qilish eng muhim masalalardan ekan. Ya'ni vafot etgan ota-onaga yaxshilik uzilib qolmaydi. Va bunga bola farzand bee'tibor qolmasligi kerak. Bo'ldi, ota-onam dunyodan o'tib ketdi, endi ularga yaxshilik qila olmayman, haqlariga rioya qila olmayman demasin. Ota-onasining tiriklik paytida qanday muomala qilishligini hozirga qadar o'rganib keldik. 8tami 9ta suhbatimizda bu alohida ta'kidlandi. Endi ota-ona vafot etib ketdi. Ularga qanday yaxshilik qilamiz? Bu savol har bir musulmon insonni yaxshilikka, ya'ni shavqi bor, yaxshilikka muhabbati bor insonni o'ylantiradigan savol. Sahobalardan ham bu savolni o'ylaganlar bo'ldi. Kelib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan so'radi. Shunda u zoti sharif aytdilarki, ota-onaga vafot etgandan keyin ham yaxshilik qilish imkoniyating bor. Birinchisi, as-salatu alayhima, ularning haqlarida duo qilishing. Val istig'faru lahuma, ularni Alloh gunohlarini kechirishligini aytib istig'for ularning haqqiga qilishliging. Va infazu ahdihima min ba'dihima, ular
bergan ahdingni, ya'ni farzand ota-onaga bergan va'dasini ulardan keyin ado. Vasilatur rahmillati la tusalu illa bihima. Faqat o'sha ota-ona orqali bog'lanishi mumkin bo'lgan qarindoshlar bilan aloqani bog'lash. Va ikromi sodiqihima va ularning do'stlariga hurmat ko'rsatish, yaxshilik qilish. Mana bularni sanadilar. Imom Abu Davud ibn Mujalar rivoyat qilishgan, Mishkatul Masabihda ham bu hadis kelgan ekan. Hadis sharifdan bilinadigan narsa, ota-ona vafot etgandan keyin ham ularga qilinadigan yaxshilik to'silib, kesilib qolmas ekan. Albatta yaxshilikni davom ettirish kerak ekan. Ulardan bir nechasini sanadilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Nabiy sallallohu alayhi vasallam oldilariga bir sahobiy jalil kelib so'radi. Ota-onamga vafot etganlaridan keyin ham yaxshilik qila olamanmi? Ha dedilar. Va bir nechta narsalar sanadilar. Birinchisi as-salatu alayhima. Ularning haqqiga rahmat so'rab, ularning haqqiga duo qilish. Val istig'faru lahuma. Ikkinchisi o'sha duoning yonida ham haqlariga duo qilish, ham istig'for aytish. Duo, istig'for vafot etgan ota-onaga qanday foydasi bor desa, u ota-onaning orqasidan yetib boradigan barzax olamidagi savoblardan biri bu. Payg'ambar alayhissalotu vasallam boshqa bir hadislarida odam bolasining o'lgan zahoti amallari kesiladi, lekin faqat unga yetib boradigan narsa deb 3 ta narsani sanaganlar. Bittasi duo qiladigan farzand, solih farzand. Solih farzand ota-ona haqqiga duo qilsin. Ba'zilar aytadi, inson o'zining solih yoki solih emasligini qayerdan biladi deganda Hasan Basriy aytganlarki, inson ota-onasini duo qiladimi yo'qmi shunga qarasin. Ota-onasiga duo qilsa, demak, u solih odam, solih farzand. Ota-onaning esidan chiqib ketsa, ota-onani haqqiga duo qilmaydigan bo'lsa, u to'g'ri yo'lda bo'lmagan farzand. Demak, birinchi manfaat ota-onaning haqqiga duo qilishlikda. Barzax olami bor birodarlar. Mana biz dunyoda yashayapmiz. Bu dunyo tabir joiz bo'lsa, yolg'on dunyo. Bu dunyo yolg'on dunyo birodarlar. Yana qaytadan eslatib qo'yishlik foydadan xoli emas. Fadakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Eslating, mu'minlarga eslatma foyda beradi. Dunyo birodarlar, dunyo. Albatta yolg'on dunyo. Yolg'onligini biz kunlarimiz o'tib ketayotganligiga qarasak ko'ramiz. Nechiga kirdingiz deb so'rang o'zingizga. Nechiga kirdingiz? Yoshingiz nechiga kirdi? Biringiz 30 ga, biringiz 20 ga, biringiz 40 ga, biringiz 50 ga kirdingiz. Yoshlar tafovut qilishidan qat'iy nazar orqa fonga bir tikiringchi. Nima yashadingiz, nima ko'rdingiz? Qancha muddatda o'tib ketdi dunyo? Dunyoyingiz qancha daqiqalarda o'tib ketdi? Dunyoyim qancha soniyalarga sig'dira olaman o'tgan umrimni? Ko'z ochib yumguncha o'tib ketmadimi? Dunyoning yolg'onligi birodarlar. Dunyoga mukkasidan ketgan, maishatning ichidan chiqmagan, dunyoda qanday lazzat bo'lishidan qat'iy nazar hammasini totib ko'rgan odam bir uxlab turgandan keyin hammasini esdan chiqaradi. Kecha yegan maishatingizni bugun qorningiz ochqaliganda esingizdan chiqarasiz. Yo'q, yana qorningiz ochqalada yana ehtiyoj, muhtoj bo'lib turaverasiz. Yolg'onligi shu. Abadiy lazzat yo'q. Ba'zi zinokorlar aytadi, zinokorlar e'tiroflarida. Har doim zinoga nafsimga kirib amal qilib qo'yaman, zino qilib qo'yaman da deydi. Zino qilgandan keyin afsus chekaman deydi. Nimaga? Dunyo yolg'onchi dunyo. Ko'zingizni shamg'alat qiladi, biroz lazzatliga o'xshab ko'rinadi. Lekin oqibat baribir inson afsus nadomatda qoladi. Asarlarda keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dunyodagi insonning borar joyi ko'rsatilib, keyin joni olinadi. Borar joyi ko'rsatiladi. Jahannamga ketadigan odamning borar joyi ko'rsatilsa, u odam dunyoda tortmagan lazzati, ko'rmagan maishati yo'q, faqat rohat farog'atda o'tgan bo'lsa-da, jahannamdagi joyini bir ko'rganda hamma narsasi burnidan chiqadi. Unga so'raladi, "Dunyoda sen biror kun rohat ko'rganmiding?" deyiladi. Desa, "Umrim bino bo'lib rohat ko'rmaganman" deydi. Umrim bino bo'lib rohat ko'rmaganman deydi. Vaholanki dunyoda rohatni orqasidan quvgan hamma rohatga yetib olgan odam. Dunyoning yolg'onchiligi birodarlar.
bitta achchiq jon alamida inson hamma lazzatini esdan chiqaradi. Dunyoda qiyinchiliklarda, mashaqqatlarda halol rizq topaman deb birovning haqqiga xiyonat qilmasdan peshona teri bilan hayot kechirgan, qiyinchiliklar ko'rgan, ko'p musibatlarga uchragan, kasalliklar tortgan odam o'tar paytida jannatni ko'radi. Va unga aytiladiki, dunyoda sen qiyinchilik ko'rganmisan desa, hech qiyinchilik ko'rmaganman deydi. Shuning uchun al-umur bi awaqibiha. Ishlar oqibatiga qarab belgilanadi. Bugun odamlarning yashnab osmonni falakka ko'tarilayotganiga aldanmang. Zolimlarning dunyoda shatahot otib yashayotganiga aldanmang. Dunyoyingiz Allohga isyon qilmagan tarzda o'tar ekan, bunga shukr qilaylik. Dunyoyimiz ota-onamizga yaxshilik qilish, o'tib ketganlarining haqqida duo qilish bilan o'tayotgan ekan, mana bunga ehtimom qaratish, urg'u berish, bu bilan faxrlanish kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ham alohida ta'kidlaydi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون أيتين محمد عليه السلام الله نين فضل بلن والله نين رحمة بلن فخر لنسلر فخر لن مخشب بولسنجز من فلان نرسا قب قويدم دي مخشب بولسنجز أصلا دا فخرنا قيامت كنودك ترازيه قب قويش كريك دا Lekin mabodo faxrlanishlik uchun o'zingizga taskin berish uchun qaysi faxrli ishning ustida o'tirganingizni bilmoqchi bo'lsangiz, Allohning fazli va rahmatiga qarang. Allohning fazli bu iymon birodarlar. Qur'on Allohning diniga amal qilish, Allohning rahmati sunnat, Rasulullohning sunnatlariga amal qilish. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ota-onaning haqqiga duo qil deyaptilar. Alloh subhanahu va taolo ota-onaga yaxshilik qil deyapti. Mana bu bilan faxrlaning, mana bu ishga urg'u bering. Huwa khayrun mimma yajma'un. Boshqa to'plagan hamma narsangiz yolg'on birodarlar. Hamma narsamiz yolg'on. Hozir ko'rishib turganimiz ertaga yo'q. Ya'ni bugun biz ko'rishib turibmiz, bugungi kunni topa olmaymiz, tamam. Ketyapmiz biz dunyoda yashamayapmiz, o'tib ketyapmiz. Shuning uchun ota-onaning haqqida duoda doimiy bo'lishimiz kerak. Yaxshiliklaridan g'ofil bo'lmasligimiz kerak. Ota-onaga qanday duo qilinadi? Robbi firli va li validay. Duolardan bittasi. Parvardigaro, meni mag'firat qilgin, ota-onamni mag'firat qilgin. Warhamhuma, Alloh taolo parvardigaro, ota-onamga o'zing rahim qilgin. Kama robbayani sagira, yoshligimizda bizni tarbiya qilgan edi bular deb duo. Nima yaxshilik duo bo'lsa, ota-onaning haqqiga duo qilish kerak. Ikkinchisi, infadu ahdihima. Ota-onaga bergan ahdiga farzand vafo qilsin. Dunyoda hech bitta ota-ona farzandini zinokor bo'lishligini, o'g'ri bo'lishligini, narkoman, alkash, xor uzor bo'lishni xohlamaydi. Doim ota-ona farzandiga solih bo'lishlikni, baxtli, saodatli bo'lishlikni, o'sha har qanday Allohga isyon qilishi mumkin bo'lgan amallardan uzoq bo'lishini xohlaydi. Bu gaplar farzand zurriyotlarga ota-onaning ahdi. Ota-ona dunyodan o'tib ketsa farzand avvalo ota-onaning haqqiga duo qilar ekan, shu bilan birga o'zi ota-onaga nisbatan duosi yetib boradigan miqdorda solih bo'lish kerak. Adres noto'g'ri bo'lsa, raqam noto'g'ri terilsa, telefon jiringlamaydi. Ota-onaga duo yetib borishligi uchun farzand, ota-onaga duo yetib borishligi uchun farzand avvalo o'zini salohiyatini isloh qilish kerak. Ibodatni Alloh subhanahu va taologa nisbatan o'rniga qo'yish kerak. Duolarini Allohga yetib borishligi uchun ularga bergan ahdiga amal qilish kerak. Ulamolarimiz bu ahd to'g'risida bir qancha fikrlarni aytishgan. Masalan deylik, ota-ona farzandiga mening nomimdan haj qilib qo'y desa, imkon topgan zoti bu ahdni, bergan va'dasini amal qilib ota-onaning nomidan haj qiladi. Ota-ona haj qilmagan bo'lsa, haj qilgan bo'lsa, endi u nafil bo'ladi, u ixtiyoriy bo'ladi. Qarzlari bo'lsa, qarzlarimni to'lab qo'y deyishligi. Ibodat namozlaridagi o'qilmay qolgan namozlarini ado qila olmay, bemorlik bilan dunyodan o'tdi, farzandiga aytsaki, meni o'qiy olmay qolgan namozlarimni fidyasini to'lab qo'y desa, farzand o'zini pulidan ham to'lasa bo'ladi, yoki ota-onaning vafot etayotgandagi qoldirgan tarikasi dan ham to'lasa bo'ladi. Ulamolar bu haqida 3dan birini amal qila oladi deb fiqhini aytishgan. Demak, vasiyatlar, ota-onaning vasiyatlari ham u vasiyatga amal qilamiz deyish ham ahddan hisoblanadi. Vasiyat shariatga muvofiq bo'lish kerak.
Şu orunda köp adamlar savol qilib so'raydi. Ota-onam deydi, meni deydi, mana bunaqa vasiyatlarni qilishgan. Vasiyatni eshitsangiz shariatga muvofiq. Albatta farzand buni amalga oshirish kerak. Lekin shariatga muvofiq bo'lmasa, farzand uni amalga oshirishligi majburiy hisoblanmaydi. Uchinchisi, silatur rahm allati la tusalu illa bihima. Ota-ona vafot etgandan keyin ularga yaxshilik qilishni uchinchi taklifi, ularsiz erishib bo'lmaydigan qarindoshlar bilan aloqani bog'lash. Masalan, onani bilan aloqa bog'lash kerak bo'lgan qarindoshlar kim? Xola, onaning onasi, onaning aka-ukalari, tog'alar, onaga qarindosh bo'lgan qarindoshlar bilan aloqa bog'lash. O'sha ona dunyodan o'tib ketgan bo'lsa, o'sha onaning qarindoshlari bilan aloqa bog'lash orqali onani barzax olamida farzand xursand qiladi. Ota bilan ham shu. Ota, amaki, amma, jiyanlar, shunga o'xshagan ota bilan bog'lanishi mumkin bo'lgan qarindoshlarga salomaligini qilish, yaxshiligini qilish, duosini olish, xizmatini qilish orqali yaqinlik qilinadi va ota onani dunyodan o'tgandan keyin ham shu orqali xizmatini, yaxshiligini qilgan hisoblanadi. To'rtinchisi, ikromi sodiqihima. Ota-ona dunyodan o'tib ketgandan keyin ham ularga yaxshilik qiladigan farzand ota-onaning do'stlari bilan aloqa bog'lash. Ularni haqqiga rioya qilish, ularni ziyorat qilish, duosini olish, ota-onasini haqqida ya'ni do'stlaridan ham duolar olish orqali bo'ladi. Imom Muslimda alohida bir rivoyat kelgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, "Inna minal birri inna min abarril birri silatur rajulu ahla wuddi abihi" deganlar. Ya'ni yaxshiliklarning eng yaxshisi ota-onaga qilinadigan. Ota-onaga qilinadigan yaxshiliklarning eng yaxshisi otaning do'stlari ga qilingan yaxshilikdir. Ular bilan aloqa bog'lash dedilar. Bu hadisni aslida Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilgan. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu bir kuni ko'chadan ketyapsilar, bir keksaroq odam turibdi. Tushdilar, eshaklardan tushdilar, oldiga bordilar, uni o'rnidan turg'izdilar, to'nlarini yechib, sallalarini yechib, kiyintirib qo'yib, eshakni minib ketdilar. Shunda yonidagi odamlar aytdi. U dedi, bir sadaqa so'rayotgan odam 2 dirhamga rozi bo'lardi. Siz ancha narsa berib yubordingiz bunga deganda Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu aytganlarki, bu meni otamni do'sti, otamni do'sti. Umar ibn Xattobni do'sti edi. Men payg'ambar alayhi salatu vasallamdan eshitganman, yaxshiliklarning eng zo'ri otaning do'sti bilan aloqa bog'lash deganlar. Mana shu eng yaxshi, go'zal yaxshiliklardan biri hisoblanar ekan. Yana o'sha vafot etgan odam, bu yerda ota-ona haqida ketyapti. Lekin vafot etgan odam sizga yaqiningiz bo'lsa, o'shani xursand qilishlikni yo'llaridan biri vafot etgan kishini do'stlaridan xabar olib. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu ma'noda juda ajoyib o'rnak ko'rsatganlar. Har doim qachon bir go'sh so'ysalar, albatta Hadicha onamizning dugonalariga o'sha go'shtdan yuborib turar ekanlar. Oysha onamiz biroz rashq qilardilar, aytar ekanlarki, Oysha onamizga hamma meni yolg'onchi deganda rostgo'y dedi. Hamma meni yolg'iz tashlab qo'yganda yonimda turdi. Moliyu jonini fido qildi bu Hadija. Shuning uchun uni haqqida har doim yaxshilik bilan eslayman deganlar. Oysha onamizni ba'zi e'tirozlariga e'tiroz bildirganlar. Unday qilma deganlar. Ya'ni o'tgan insonlarni barzax olamida qalbini xushnud qilishni xohlagan odam dunyoda ularning do'stlaridan holidan xabar olish kerak. Bu borada ota-onaning do'stlariga aloqa bog'lash yaxshiliklar ichida eng yuksak darajaga ega bo'lgan yaxshiliklar hisoblanadi. Al-aqu yuktabu barran idza akthara min ad-du'a lil validayn. Navbatdagi mavzu, agar farzand oq bo'lgan bo'lsa, u duoni o'sha oq bo'lgan bo'lsa ham ota-onasi dunyodan o'tib ketgan, ota-onaning duosini ola olmagan, hattoki ota-onasi norozi holda o'tib ketgan farzand. Undan keyin bu farzand pushaymon qilgan. Ota-onani norozi qilganligi uchun qanday qilib uni haqqini ado qilaman deb yo'l qidirayotgan bolaga mana bu ta'limot shu mavzuda.
agar farzand oq bo'lgan bo'lsa ham ota-onaning haqqiga duoni ko'paytirsa, ota-onaga yaxshilik qiluvchilar safida yoziladi. Va an Anas radhiyallohu ta'ala anhu qala. Qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam: "Innal abda yamutu walidahu aw ahaduhuma wa innahu la'aq, fala yazalu yad'u lahumā wa yastaghfiru lahumā hatta yaktubahu Allahu barran." Rawahul Bayhaqi fi Shu'abil Iman. Anas radhiyallohu ta'ala anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Agar bir banda vafot etgan bo'lsa, ya'ni bir bandaning ota-onalari vafot etgan yoki ulardan bittasi vafot etgan va o'sha banda ota-onasi tomonidan oq qilingan yoki birlari tomonidan oq qilingan bo'lsa, endi u o'sha oq bo'lgan bola duoni doim ota-onaning haqqida duo qilib yursa, doim ularning haqqiga istig'for aytib yursa, hatto Alloh taolo o'sha bandani ota-onaga yaxshilik qiluvchi bandalardan deb yozib qo'yadi. Imom Bayhaqi bu rivoyatni keltirganlar, mana bu ta'limot siz va biz musulmonlar uchun eng muhim ta'limotlardan hisoblanadi. Avvalo ota-onaga tirikliklarida g'animat bilish, ota-onalarga nisbatan haqlarini rioya qilish har birimizning vojibimizdan. Allohga ibodat qilaman degan inson ota-onaga yaxshilik qilishligi majbur. Ota-onaga yaxshilik qilmasdan turib Allohga ibodat qilyapman degan odamning gapi yolg'on. Chunki Qur'oni Karim qayerda kelsa, ota-onaga yaxshilik qilishlikni Allohga ibodat qilish jumlasiga atf qilgan, yonma-yon zikr qilgan. Payg'ambar alayhi salatu va salom ham ota-onaga yaxshilik qilishni Allohga ibodat qilish bilan yonma-yon zikr qilganlar. Allohga shirk keltirishlik gunoh kabiralarining eng kattasi deganda, ikkinchisi ota-onaga oq bo'lish deganlar. Buni agar farzand dunyoda ota-onaga yaxshilik qilishlikka imkon topolmay qolsa, nima qiladi? Vafot etganlarida haqlariga duo qiladi, ularni istig'for bilan eslaydi, hatto shu darajada ko'p duo qilib, eslab, pushaymon qilib harakatda bo'lsa, Alloh taolo ularni ota-onaga yaxshilik qilganlar safida yozib qo'yishligi hadisi sharifda aytilyapti. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilsin. Shu joyda mavzuni to'xtatamiz. Keyingi darsda inshaalloh yana kitobni davom ettiramiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. انتشت روحي